Assalomu alaykum, dada, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. 100ga kiring, dada. Rahmat, tug'ilgan kuningizni o'tkazyapmiz. 100gami? Pullardan ham Pullardan jo'nating. ko'p jo'nating, ko'p pulingiz ko'p bo'lsin. Yanami? Yaxshi ishlang. Bizni baxtimizga sog' bo'ling. Mana o'tiribmiz. Hamma bor. To'ylarda ko'rishaylik. To'ylarni ko'rishaylik, Islom akam Yosh to'yda. bolajon, tezroq uylantiraylik, man ko'rinib qoling, haqingizga ketmasin. Kameraga manga. Bo'pti, dada, telefon qiling. Allohga omonat. Yaxshi ishlab yuring. Bo'pti, dada. Esingga. Kameraga Mana Bilmayman men. Благодарный. Gapir. Endi Yonida ko'rsam. Bana Assalomu alaykum, Qanday dada, bolalar yaxshimisiz? bor ekan, yeb o'tiribdi. Yaxshisiz, Allohga omonatsiz. Mol dey. Uni uchta mol. Tom yuradasiz, dada. Yaxshi bilishmaydi. Biz vaqtimizni sog' bo'ling, dada. Tezroq meni telefon bo'ling. E? Omad duolar tilayman, dada. Va shu joyga qilib qolamiz. Duo qilmayapsan sen. Video обращение. O'zizni ham ko'rsataymi? Mayli, dada, Allohga omonat bo'ling. Oo.